Bugungi kunda ko'plab buzg'unchi oqimlar dinni niqob qilib, o'zining g'arazli maqsadlariga yetish uchun yoshlardan foydalanmoqda. Ularning ongiga botil aqidalarni singdirib, umrini xazon qilmoqda. Ulamoyu imom xatiblarimiz bunday adashgan toifalardan xalqimizni qancha ogoh etmasin, ularning tuzog'iga tushayotganlar hanuz uchramoqda. Shu paytgacha bu oqim tarafdorlari Hizbut Tahrir ekstremistik tashkilotining bosh ofisi London shahrida joylashgani va o'sha yerdan boshqarilishini ro'kach qilardi. Yaqinda Buyuk Britaniya hukumati ushbu mamlakat hududida Hizbut Tahrir tashkiloti faoliyatini qat'iy taqiqlaganini e'lon qildi. Ta'kidlash joizki, Hizbut Tahrir din dushmanlari tomonidan musulmonlarni parchalash uchun o'ylab topilgan diniy siyosiy oqim. Uning xatti-harakatlari va iddaolari islom dinimiz ta'limotlariga mutlaqo zid. Taassufki, ayrim yoshlar shunday soxta targ'ibotlarga aldanib qolmoqda. O'zi yillar davomida amal qilib kelgan diniy e'tiqodi, oilasi, ota-onasi va hatto ulamoyu ustozlariga ham qarshi chiqmoqda. Shu boisdan O'zbekiston hukumati anchadan buyon bu to'dani qo'poruvchi, musulmonlar o'rtasini buzuvchi, fitnalar tarqatish, hatto o'z maqsadi yo'lida har qanday qonxo'rlikni ham amalga oshirishidan bot-bot ogohlantirib keladi. Oliy sud tomonidan esa Hizbut Tahrir da'volarini tarqatadigan shaxslarning internetdagi chiqishlari ekstremizm va terrorizm g'oyalari bilan yo'g'rilgan deb topilgan va uning ijtimoiy tarmoqdagi kanal va sahifalari taqiqlangan materiallar ro'yxatida ham e'lon qilingan. O'zbekistonda faoliyati taqiqlangan guruhlar dunyo hamjamiyati tomonidan taqiqlanayotgani, ularning kirdikorlari fosh bo'lib borayotganidan darakdir. Quyida ana shu guruhlar qaysi davlatlarda taqiqlangani haqida batafsil ma'lumot keltirib o'tamiz. Bunday buzg'unchi oqimlar kirdikorlardan ogoh bo'laylik. Yaqinlarimizni bu kabi aqidada adashgan guruhlarning ta'siridan asraylik.